bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalam ala rasulillah ammabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh qurbon hayiti kunlari yaqinlashib kelyapti azizlar demak qurbonlik to'g'risida ozgina to'xtalib o'tamiz qurbonlik qilish kimlarga vojib qurbonlik qilishlik bisotidagi barcha molu dunyosi uyi joyi mulki hammasi zakot nisobiga yetsa ana o'sha odamga qurbonlik qilishlik vojib bo'ladi demak bugungi kunda alhamdulillah aksarimizga qurbonlik qilishlik shar'iy hukmi vojib va payg'ambar alayhisalotu vassalom o'zlari muborak hadisi shariflarda marhamat qilib aytdilar qurbonlik qilinglar chunki bu otiyiz ibrohim halilullohning sunnati dedilar va qurbonlik qilmaganlarga rasululloh qattiq bir tanbeh berdilar qurbonlik qilishlikka imkoniyati bo'la turib qurbonlik qilmaganlar bizning namozgohimizga kelmasin dedilar imomi ahmad va ibn moja va imomi hokim rivoyatida kelgan hadis demak qurbi yetgan imkoniyati bor odam qurbonlik qilishligi shar'an matlub va payg'ambar alayhisalotu vassalomdan hazrati jobir roziyallohu anhu qilgan qurbonliklari haqida rivoyat qilib aytadilar qurbon hayiti kuni rasululloh qurbon hayitini xutbasini o'qidilar xutbani tugatganlaridan keyin qo'chqor keltirildi payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlarining muborak qo'llari bilan qo'chqorni qurbonlik qildilar bismillahi allohu akbar deb va qurbonlik qilgandan keyin ey parvardigorim mana shu qurbonlik mendan va mening qurbonlik qilolmagan ummatlarimdan o'zing qabul qilgin deb mana shunday qurbonlikni ado qilgan ekanlar bu imom termiziy va abu davud rivoyatlarida kelgan hadis va boshqa bir hadis shariflarda yana marhamat qildilar odamzod qurbonlik qilish bilan qon chiqarishdan ko'ra suyukliroq ish qilgan emas ya'ni qurbonlik qilishdan ko'ra suyumliroq ish yo'q dedilar albatta u hayvonlar qiyomat kuni shoxlari junlari tuyoqlari bilan keladi albatta qon yerga tushishdan oldin ollohning huzuriga makoniga yetadi uni chin ko'ngil bilan ado qilinglar deb payg'ambarimiz qurbonlikka mana shunday targ'ib qildilar tashviq qildilar imomi termiziy rivoyat rivoyatida kelgan hadis va yana jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan yana bir hadis bor payg'ambar alayhisalotu vassalomdan u zot o'sha hudaybiyada bo'lgan bir holatni bayon qilib aytadilar hudaybiyada bitta tuyani yetti kishini nomidan va bitta qoramolni esa yetti kishini nomidan qurbonlik qildik dedilar imom muslim imom termiziy va abu dovud rivoyatlarida kelgan hadis demak qurbonlik bitta qo'y bo'lsa e, yoinki bir echki bo'lsa bitta odamni nomidan agar bitta qora mol bo'lsa yetti kishigacha nomidan ado qilinsa so'yilsa joizligini ko'rsatadi mana shu hadis va tuyani ham hukmi shunday tuyani ham yetti kishi birgalikda olib demak qurbonlik qilishligi yetti kishi nomidan ado qilishligi joiz bo'larkan parvardigor jalla avalo avvalo qurbonlik qilishlikka qodir qilib qo'ygan zotni hukmiga itoat qilishlik baxtini barchalarimizga o'zi nasibu muyassar aylagin bo'lsin